Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Mana shunday bir achchiq choylarni qo'yib, mana shunaqa chiroyli bir oshxonada choyni ichib, o'tirishni hech birga tushyapti degan aka-ukalarimizga xudo xolasa mana shu oshxonamizni obzorini qilib ko'rsatib beraman xudo xolasa. Obzorimiz Chirchiqdan bo'lyapti. Toshkent viloyati Chirchiq tumanidan bo'lyapti. Xudo xolasa chiroyli qilib hamma yo'g'ini ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bizni buning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga bittadan like bosib turasizlar. Instagram, TikTok, YouTube'da kuzatib borasizlar. Muhammad Yusuf Mamatqulov desizlar chiqadi. Xudo xolasa obzorimizni boshladik. Mana shu xonamiz oshxona bo'lib turibdi. Ko'rib turganinglardek, oshxonamiz razmerlarigacha aytib o'taman xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Kanalimizga obuna bo'lib, bu videoni oshxona qirolichalariga jo'natib turasizlar. Birinchi o'rinda qani bo'lmasa boshladik. Xonamiz bunaqasiga uzunligi 6,5 metr bo'lgan. 6,5 metr. Bunaqasiga bo'lsa 350 bo'lgan. 350 ga 650 bo'lgan. Bo'ylari 290 bo'lgan, balandgina bo'lgan. Mana bu yerimizga mana shunday byustralarni qo'yib qo'yganmiz. 5 ta ramchik tushirgan, 3 tasi yetadi dedi, 3 tasini qo'yib qo'ydik. Xo'p, polimiz birinchi o'rinda teplый pol bo'lgan. Teplый pol duh kontur orqali, gaz orqali teplый polimiz isiydi. Xudo xolasa chiroyli holatda bo'ldi. Matvi 60-60 kafellarimizdan foydalanganmiz. Xo'p, bu yerda mana shunday chiroyli holatda ikki qanotli eshigimiz o'rnatilgan. Mana shu holatda bo'lib turibdi. Devorlarimiz to'g'ri aboy bo'lgan. Aboyimiz mo'yshik aboylardan bemalol yursa bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi. Xudo xolasa aboylarga juda chiroyli chiqdi bu aboy. Laklarni ayamaysizlar xudo xolasa. Xo'p, patologimiz dekor plus bo'lgan. Mana shunday dekor plusdan foydalanilgan. Tinchlantiruvchi ranglardan foydalanilgan. Kraslar skromniy, mana pardalarimiz ham mana shunaqa seriya rangda. Tamdoli, sokin bir miyani tinchlantiradigan ranglardan yozib bo'lsa foydalangan. Jalyozi ko'rib turibsizlar mana. Chiqishlari chiroyli holatda, ajoyib holatda bo'lgan xudo xolasa. Mana oynalarimiz, derazalarimiz ham mashrangga moslangan. Mana shu holatda bo'lib turibdi. Xudo xolasa ko'rib turibsizlar. Bu tomonimizda mana shu seriya rangdan foydalangan holda ugolo yasatilgan. Xona bilan birga oilaviy bemalol kelib o'tirib, bir oyoqdan mashtirib, yotib, televizor ko'rmoqchi bo'lsanglar mana bu tomonga o'tirasizlar. Bemalol mana televizorda ham Muhammad Yusuf Mamatqulov ko'rsatyapti. Bu yerda ham hammomni ko'rsatib o'tyapti shekilli menimcha. O'xshaydimi televizordagi menga? O'xshaydi. Ular shunaqa. Mana shu holatimiz mana shunday bo'lgan. Bu eshigimiz akfa eshik. Bu eshigimizdan hammomga kiriladi. Bu xonamizda xudo xolasa mana shu ko'rinishda televizor o'rnagan, bu yerga bu narsamiz o'rnagan. Bu tomonimizga oshxona mebellari keladi. Biz bugun ketib qolamiz, shuning uchun video obzorini qo'ya olmaymiz. Uyda egasidan iltimos qilamiz. Videoga tashlaversa, oshxona mebel o'rnatilgandan keyin bo'g'inli bitta obzor qilib qo'yishga harakat qilamiz. Bu tomonimiz oshxona mebel bo'lganligi uchun bu yerga hech narsa qilinmagan. Mana shunday shuvoq holatda turibdi. Hop, pollarimizni aytib o'tdik. Vyuklyatorlarimiz qo'yilgan, rezetkalarimiz xudo xolasa keragicha qo'yilgan. Hamma yo'q, akkuratli bo'lgan xudo xolasa. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. Endingisi hammomga navbat. Bu yoqdan mana hammomga eshik qilingan. Hammomimizga shunday kiramizda bu tomonimizdan kirganda ro'paraga mana shunday kir mashina qo'yib o'rnatganmiz. Yonida 60 santimetrli rakovinamiz ham mavjud. Filminli narsalardan foydalanganmiz. Xudo xolasa dizayniga bir baho berib qo'yasizlar. Lakni bosib ketinglar. Mana buni sovuq qo'yadiganlarimiz, ikkita stakanchigimiz hammasi bir xil rangdan foydalanilgan. Xudo xolasa, bitta firmaning rangidan, bitta firmadan foydalanilgan. Oynamiz sensorli oyna. Ko'rib turibsizlar, mana 3 xil tarzda yonadi. Abagireflari bor, parlansa parushlamaydi, xudo xolasa. Rezetkamiz kir mashina, buning uchun fen foydalansa ham bo'ladi. Vyuklyatorimiz o'rnatilgan. Bu yoqda ham kirish eshigi, chiqish eshigi bor tashqariga.
misol uchun kir yuvsa, oshxonadan ko'tarib, oshxonadan olib kelib, olib kirib, shunaqa yurmaydi-da, mana bu yerdan chiqib ketsa bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi. Devorlarimiz dekorativniy panel, kimlardir PVC panel, kimlardir tekstilit, kimlardir gibki mramor deydi. Mana shundan foydalanganmiz. Bo'ylari ham baland bo'lgan, bo'ylari juda baland bo'lgan. 290 bo'lgan. Hammomning standarti 220 o'zi asli. Issiqlik tepaga ko'taradi, issiqlik yaxshi ushlash uchun 220 qilsa bo'ladi. Men o'zim hammomdan shunaqa razmer. Bu tomonimizda vishilka bor. Baquvvat vishilkalardan o'rnatganmiz. Qishki kunida haligi ton ilib qo'ysalar ham ko'tarib turadi. 10 ta tonni ham ko'taradi, xudo xolasa. Bu yoqda mana shunday taklanadigan sushilka, vishilkasi ham bor buni. Qizig'i. Shunday. Bu tomonimizda mana suv filtrlarimiz, tiyopli bolimiz, tepasida duv kontur. Mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi. Bu yerda gaz borligi uchun duv kontur o'rnatilgan. Xudo xolasa yaxshi. Bu yoqdan fortichka havo almashtirish uchun, vitichka shart emas, fortichka bor joyiga havo almashtirish uchun mana fortichkamiz mavjud. Burchagimizda mana shunday pardamiz mavjud. Suv sachramaslik uchun shunday to'sib qo'yiladi. Yana yig'ishtirib qo'ysa bo'laveradi. Unitaz o'rnatganmiz. Unitazimizni ko'rib turibsizlar mana. Tashlab yuborsanglar tarsida tushmaydi, xudo xolasa. Orqalari yopishadigan variantlaridan bo'lib turibdi. Xudo xolasa hamma yo'g'ini o'rnatib berdik, chiroyli holatda. Dushovoyimiz, dushovoy stoykamiz mana shunday ko'rinishda bo'lib turibdi, dushovoy stoyka. Burchakka sovun shampun qo'yadigan, bu yerga ham sovun qo'yadigan moslaganmiz. Xudo xolasa mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi. Pataloylarimiz qiyiqim uydan pusoylar ortganligi uchun mana shunday holatda pataloy bo'lgan, dekor plus bo'lgan pataloy ham. Mana shu ko'rinishda bo'lib turibdi. Bu xonamiz ham qollari 60 ga 60 matli kafellardan foydalanilgan, xudo xolasa. Mana shu xonamiz, mana shunday dushovoy zonamiz, mana shunday mana shu tomonga ukloni bilan bo'lgan. Mana bu yerimizni 10 sm bordyur bilan ajratib qo'yganmiz. Bordyurimizni ham ko'rib turibsizlar, xudo xolasa o'ziga mos, chiroyli holatda turibdi. Unitazimizga bitta baho berib qo'yasizlar, xudo xolasa pastdan bitta olsang. Unitazimiz ham ajoyib mana. Shunday ko'tarib bitta tashlaysizlar, sekin tushadi mana. Yuvishlari ham chotki, xudo xolasa. Hamma yoq zo'r. Shkafli rakvinamiz. Shkaflariga nimalar qo'ysanglar bo'laveradi. Tortmasi bor, shkafi bor. Ular mana shunday holatda bo'lib turibdi. Oynamizni tanishtirib o'tdim, dumaloq. Mana bu yerda yuz sochiq uchun kalsiy o'rnatganmiz. Kir mashinamiz bor. Bu yoqdan chiqishga eshik bor. Xullas, menimcha shu bo'ldi. Endi sizlarga razmerlarini ham aytib o'taman. Razmerlari 350 ga 230 bo'lgan razmerlari. 350 ga 230, bo'yini aytdim, 290 bo'lgan. 350, 230, 290 razmerda bo'lgan bo'ylari. Xo'p, rasxodi hammaga qiziq samliklarning mana shu rasxodi. Rasxodi oshxona bilan hammomda nima desam ekan, korobka tomidan tashqari ichiga ketgan rasxodi 30 milliondan ortgan. 30 million so'mdan oshiqroq rasxod ketgan. Usta pulidan tashqari. Ko'pchilik kommentariyaga usta pulini so'rayapti. Usta puli aytilmaydi, usta puli sir bo'lib qoladi. Usta puli aytilmaydi. Yana kimda qanday savollar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldirishlar mumkin. Kanalimizga xudo xolasa maksimal darajada obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab, podдержкада bo'lib turinglar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlarga nima desam ekan, kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylab usta xizmatlarimiz mavjud. Qo'shni davlat Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston shu davlatlarga ham xudo xolasa qo'ldan kelgancha xizmat ko'rsatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan men Muhammad Yusuf Mamatqulov bo'ldi. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turinglar. Rahmat.